Assalomu alaykum. Yilning 4 faslida uyingizga bahoriy kayfiyat olib kiruvchi Landshaft uz dasturi yana efirda. Bugun ham telejurnalimiz orqali sizlarga foydali va qiziqarli ma'lumotlar berishda davom etamiz. Keling, dastlab sahifalarimizning ketma-ketligi bilan tanishib oling. Undan so'ng biz ularni birin-ketin e'tiboringizga havola etamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizani o'simliklarning tuvaklari, ya'ni konteynerlari unchalik yirik emas. Shu sababli yuzaga ishlatadigan qurol aslahalarimiz unaqa yirik, katta-katta ketmonlab patkada shart emas. Oddiygina tesha bilan ishimiz bitadi. Mana yog'och po'stlog'i qoplangan kashpo tayyor. Tuvagimizni tek qismiga keramiz deb olganimizdan keyin endi gruntimizni qorishmani tayyorlab olamiz. Barglargacha artib shunaqangi chiroyli bo'lgan barglar qopdi. Ashilim. Eh, yoz fasli ham bir pasda o'tib ketdi. Oldinda esa bizni yomg'irli sovuq kunlar kutmoqda. Ko'rib turganingizdek, lipa daraxtini sotib oldim va men hozir buni ekmoqchiman. 5 kunga Londondan tashqariga dam olgani ketganman. Birinchi kunimiz Badsley Clintondamiz. Demak, men bilan birga edi o'ynaydigan orqali Badsley Clintonga marhamat. Mana kuzgi salqin boshlanib, gulzorimizdagi, hovlimizdagi, landshaftimizdagi yozgi o'simliklar o'z umrini yashab bo'ldi. Tomorqamiz qaysidir ma'noda biroz ko'rimsiz holga kelib qoldi. Bunday paytda ularni o'rniga sovuqqa chidamli bo'lgan o'simliklarni ekishni hozir ayni fursati. Albatta, bu borada yetarli bilimga va tajribaga ega bo'lish foydadan xoli bo'lmaydi. Hozirgi lavhada Ismoilni beradigan tavsiyalar menimcha bu borada sizga asqotib qoladi. Bugun ko'rsatuvimizda shu bahor, yoz oylarida ekkan gullarimiz qurib yoki bir xunuq holga kelib qolib, bog'imizda bo'sh bo'lgan joylarga bitta mo'jazgina kompozitsiya keltirgan holda landshaft burchagi hosil qilmoqchimiz va sizlar bilan bu ham ko'rishni istadik. Mana hozir biz uchun ajratilgan joyga kompozitsiya berishni boshlaymiz. Mana ko'rib turibsiz, kichkinagina to'r burchak joy. Bu yerda quyosh qanaqa holatda? Quyosh unchalik tushmaydi. Qiyallik bu yerdan bo'lgani sababli asosiy quyosh bu yo tarafga tushadi. Bu yog'i unchalik quyoshli joy bo'lmaydi. Shu sababli yerimiz boshqa yerga nisbatan namroq bo'ladi. Shu sababli namga chidamli va mana shu salqinga juda mos tushadigan o'simliklardan foydalanamiz va men hozir o'simliklarni tanlab oldim. Endi ishga kirishamiz. Avvalo himoya qo'lqopini kiyib olamiz. O'simliklarni shu kichkinagina qismga to'g'ri joylashtirishimiz kerak. Chunki kichkina joy bo'lsa ham, agar o'simliklarni to'g'ri joylashtirmasak, bizani yaratayotgan kompozitsiyamizni ko'rkini buzib qo'yishi mumkin. Shu sababli hozir ishga kirishdan avval men o'simliklarni joylashtirib, bitta shu tayyor bo'ladigan kompozitsiyamizni ko'z oldimizga keltirib olamiz. Avvalo mana kamelya o'simligimiz har doim salqin joyda o'sganligi va fevral oyida gullaganligi sababli uncha quyosh yoqtirmaydi. Shu sababli mana shu quyosh kam tushadigan qismiga joylashtiramiz. Mana mana shu joy juda ham qulay. Bu sarvimiz imkon qadar oldi tarafga ishlov berishga ishlatamiz. Sababi hozir biz bo'y balandroq nisbatan baland o'simliklarni orqa tarafga eksak, bu archamiz oldi tarafda yaxshi ko'rinadi, e'tibor tashlanadi. Nandinamiz. Nandina uchun qulay joy. Bilamiz, bu issiqqa ham
quyoshga ham, salqinga ham yaxshi moslashuradi. Buni shu mizani kompozitsiyamiz rangini ochish uchun mana shu o'rta tarafiga ishlatamiz. Mana bu beriskletimiz, ya'ni ioniumus deb ham nomlanadi. Bo'yi nisbatan balandroq bo'lganligi sababli bu baland o'simlikdan o'ng tarafiga ko'chiramiz. Mana shu yerda juda yaxshi o'rnashadi. Bizda yana ikkita o'simlik bor. Bu xuddi shu ioniumusni boshqacha, ya'ni chetlari sariq bo'lgan turi. Uni ham mana o'shaqa rang berish uchun ishlatamiz. Ya'ni hamma yoq kum-ko bo'lib turganda, buni shu yo'l-yo'l barglari boshqacha ko'rib beradi va bu osmon tusimizani, bu ham nisbatan quyoshni unchalik yaxshi ko'rmaydi. Lekin bizani klimatimizda issiq ham, sovuq ham tushuradi. Biz buni orqaga ekib foydalanamiz. Mana kompozitsiyamizni shakllantirib oldik, ya'ni qoralamasini ko'rib oldik, joylashtirib. Endi birinchi navbatda o'simlik yaxshi yashash uchun, yaxshi o'sish uchun albatta tuprog'i juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Shu sababli o'simliklarni ekishdan oldin biz tuproqqa e'tibor berishimiz kerak. Bu tuproq yil davomida oziqlantirib kelingan, oziqaga boy tuproq. Shu sababli hozir biz buni ozuqasi o'z kuchini saqlab qolganmi yoki kuchini yo'qotganmi, shuni bitta tekshirib olamiz. Mana tuproqni ko'rib turibmiz. Tuproq juda ham namligi ham yaxshi. Mana ichida ko'rib turgan bo'lsak, har xil kerakli ozuqalari bor. Yerga ishlov berilgan, mana begumuslari ham hamma narsasi joyida ekan. Shu sababli bizga ortiqcha ozuqa berish shart emas. Sababi bilamiz, kuz mavsumidan o'sha o'simliklar sekin uyquga ketishni boshlaydi. Shu sababli uncha ozuqaga ehtiyoj sezmaydi. Lekin tuproq ozuqaga boy bo'lgan bo'lsa, bahor oyida ildiz otishi, ko'karishi birmuncha oson va tezroq kechadi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizani o'simliklarni tuvaklari, ya'ni konteynerlari unchalik yirik emas. Shu sababli bizga ishlatadigan qurol-aslahalarimiz unaqa yirik, katta-katta ketmonlar patkilar shart emas. Oddiygina tesha bilan ishimiz bitadi. Jarayonni boshlashdan oldin mana shu joyini saqlab qolgan holatda birma-bir ekish boshlaymiz. Avvalo mana o'tlar o'sib qopti. Kimli xil begona o'tlar. Begona o'tlarning ham foydalisi bor, i zararlisi bor. Mana bu begona o't bizga unchalik ziyoni yo'q. Shu sababli uni olsa ham, olmasa ham hech narsa qilmaydi. Lekin e'tibor berishimiz kerak, agar mana bunaqangi barglar bo'ladigan bo'lsa, imkon qadar tuproqdan barkni tozalashimiz shart. Sababi chirigan barglar oxirigacha chirimasa, tegida shu zamburug'larni keltirib chiqaradi va turli xil zamburug'lar bu o'simliklarni ildizini yoki o'simliklarni o'ziga ziyon berishi mumkin. Natijada o'simlik ziyon ko'radi va juda ham nimjon bo'lib qoladi. Shu sababli hozir biz turli xil begona o't va xashaklardan tozalab tashlaymiz. Mana tozalab ham oldik. Endi bo'lsa o'simliklarni joylashtiramiz. Avvalo men bu yonni bo'shatib olaman. O'simliklarni ham chiqarishimiz rasa osonroq kechadi, chunki uje bular yil davomida konteynerda saqlanib, ildizi ham to'lib qolgan. Ozgina harakat bilan men o'simlikni bemalol chiqarishim mumkin, ya'ni ortiqcha bir kuch sarf qilish shart emas. Endi ekishdan olgan shu yerlarni chiroyli qilib ko'la olamiz. Mana ko'rib turibsiz, yer juda ham yumshoq. Yumshoq bo'lgani sababli ozgina kuch bilan joyini ko'la olishimiz mumkin. Avvalo kameliyani joylashtiramiz. Boya aytib o'tganimdek, tegidan begona o'tlarni va barglarni tozalab qo'yamiz. Va mana chiqarib shu joyga joylashtiramiz. Odatda biz o'simliklarni ekishdan oldin bu yoqqa tegiga mayda-mayda shag'al yoki shishalar bilan ishlov beramiz. Sababi suvni yaxshi ketishi uchun, ya'ni ildizni chirmasligi uchun. Lekin hozir bo'tga bu narsani ishlov bermaymiz. Substrat allaqachon tayyorlab bo'lingan. Bizdan bo'lsa faqat shuni ekish talab etiladi. Beriskelet va kameliyani joylashtirdik. Endi osmon tusi ham shu joyga joylashtiramiz. Avvalo hozir joyi kichkinaroq bo'lib qopti. Shu sababli joyi yana ham kengaytiramiz. O'simliklarni joylashtirdik mana. Bir-biriga imkon qadar
yapışıp gitmesliği gerek. Şimdi nöbetteki nam dinamızı joylaştırış için şu orta kısmından joy açacağız. Nandini o'simligimiz ani uje ildizi to'lib ketibdi juda ham. Shu sababli hozir buni kuchlatadigan bo'lsak, tidaydi ildizlarga zarar yetkazib qo'yishimiz mumkin. Shu sababli tuveni qirqamiz pichoq yordamida. Agar qaych bo'lsa, qaych yordamida ham qirqsa bo'ladi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak, konteynerlar o'simliklarni vaqtincha saqlash uchun. Ildizi ham mana to'lib qopti. Shu ildiz to'lgani bu yer uje talab qilyapti degani. Yerga joylashtiramiz va oldiga ekmoqchi bo'lganimiz. Buni oldin ko'mib olamiz. Agar tuvakka, shu konteynerga qishiq ekilgan bo'lsa, yerga ekayotganimizda o'zimiz kerakli shaklni berib to'g'rilab ekayoramiz. O'simlikni yaxshi o'sishiga, chiroyli shaklga kirishiga bu yordam beradi. Mana oxirgi o'simlik yetib keldik. Ionimus, ya'ni brisklet, bog'bonlarimiz yaxshi bilishadi. Buni ham ekib olamiz. Mana hamma o'simliklarimiz joylashtirib oldik. Endi oxirgi brisklet o'simligimiz qoldi. Buni joyini qo'ylashdan oldin ko'rib turibsiz, bu yoqqa ekilgan gullarimiz bor. Bular chinni gulli, pakana navlari hisoblanadi, mayda-mayda gullaydi. Erta bahorda gullaydi. Shu sababli bizga hozir bu kerak emas. Mana boy o'simliklardan qolgan konteynerga ekib qo'ysak, o'tkazib qo'ysak bo'ladi. Yengil harakat bilan ovola olamiz, chunki bular ham bahorda ekilgan. Mana ko'milib ketgani ham bor ekan. Ko'rib turibmiz, o'rim tuprog'i bilan turibdi. Hop, ozgina yerdan olamiz. Mana bu bahorda hozir ozgina ishlab berib qo'yamiz, o'zi yana qaytadan o'zini tiklab o'sib ketaveradi. Ha, mana brisket uchun joy ochildi. Bular turursa ham bo'ladi. Agar xolasi, mashina ham eksigan bo'ladi, nu bizaga ochib qolgani ma'qul. Mana ekvatorga o'simligimizni ko'rib turibmiz. Ildizlari juda ham joylashib, o'sibdi, unibdi. Mana yaxshi ham, yana ham o'sish uchun ozgina qo'l bilan nimdalab qo'yamiz. Bu faqat o'simlikning yaxshi o'sishiga foyda beradi. Ekkandan keyin albatta o'simliklar tigini yaxshilab mahkam bosib qo'yishimiz kerak, ya'ni havo bo'lsa, havo chiqib ketadi, o'simlik yerga yana ham mustahkam joylashadi. Mana o'simliklarni ekib joylashtirib bo'ldik. Endi qiladigan ikkita asosiy ishimiz qoldi. Birinchisi o'simliklarga shakl berish. Shakl berishda avvalambor nimaga e'tibor berishimiz kerak? Eski yildan qolgan qurigan shoxlari yoki zararlangan shoxlariga e'tibor beramiz. So'ngra esa bizga xalaqit beradigan tarvaqaylab ketgan shoxlariga e'tibor beramiz. Avvalo bir chekkadan boshlaymiz. Mana kameliya o'simligimiz. Kameliya o'simligimizda hech qanaqangi muammo yo'q. Mana bu yoqda birmuncha qiyshiqlik bor, lekin bu yangi unib chiqqan shoh bo'lganligi sababli bunga qirqib bo'lmaydi. Qirqsa bu teskari reaksiya berib olishi mumkin va qurib qolishga olib kelishi mumkin. Shu sababli bizda kameliyani shu holatda qoldiramiz. Beriskletimiz ham ekilishdan oldin shakl berib qirqilgan ekan. Asman tusimizni bo'lsa, ozgina qarab qo'yishimiz kerak. Ko'rib turibmiz, bu tikanli o'simlik. Shu sababli biz buni har birta qismiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni ichki qismlariga ham e'tibor berishimiz kerak. Barglari zich bo'lsa, shamol aylanmaydi. Shamol aylanmaganligi natijasida ichida qurigan shoxlar, qurigan barglar kelib chiqadi. Mana hozir qurigan shoxini topdik. Qaychi bilan sekingina uni qirqib bartaraf qilamiz. Va bu mana endi o'sishni boshlayapti. Shakliga kelsak, menga hech qanaqangi xalaqit yo'q, lekin mana bitta xalaqit beradigan qismi bor ekan. Ozgina qirqib to'g'rilab qo'yamiz.
Demek asman tüsüye şekil verip aldı. Şimdi nandino usumligimizge. Nandino usumligimizde bana etibar versek bu o'tgan yildan qolgan shoxlari. Mana şu shoxlarini qirqib qo'yamiz. Mana iloji boricha tegidan qirqsak o'sganda yana ham shaklga kirib o'sadi. Mana bu da bo'lsa, bu yerda ekilgan majvenlik o'simligimizga xalaqit beryapti. Mana ham shoxlari shu qismdan qirqamiz. Mana bu o'tgan yildan qolgan urug'lagan o'rni shu qismini ham qirqib olib tashlaymiz. Mana tegidagi mayda shoxlarini imkon qadar qirqqan ma'qul. Sababi hali yog'ingarchilik mavsumlari bo'lgandan keyin yoki qor yoqqandan keyin bu shoxlarni ko'tara olmaydi va yerga tegib qoladi va natijada yerga ko'milib qolishi va chirishi boshlashi mumkin. Chirigandan keyin o'zida bakteriyalar bilan bir qatorda bizga ziyon keltiradigan zamburug'larni ham chaqiradi. Mana shu sababli qirqib tozalab olamiz degan. Mana tozalab oldik, epaqaga keltirib oldik, tepa qismiga kelsak bu o'sishda. Shu sababli buni shu holatda qoldiramiz va navbat bersikletimizga. Bersikletimizda ham uncha muammo yo'q, lekin mana ko'rib turibmiz, eski yildan qolgan barglari. Shu barglarini biz qo'limizda sekin harakat bilan anaqasi chiqib keladi. Haqiqatan eskirgan barg bo'lsa, oddiygina shu kuch ishlatmagan holatingizda qo'lingizga uzilib chiqadi. Shunisini olib bartaraf qilamiz. Tegida o'tlari bor ekan, mana o'tlarini ham yilib olib tashlaymiz. Endi buni orqa tarafiga ham bitta qarab qo'yishimiz kerak. Ya'ni usti yaltiroq, ichi qaltiroq deydi-yu, shunaqa bo'lmasligi kerak. Ichki qismlarida ham buni ham barglar zich bo'lganligi sababli qurigan barglari bor. Shu qurigan barglarni sekin-sekin tozalab olamiz. Mana kompozitsiyamiz ham o'z joyiga keldi. Hamma narsani joyidek qilib ekdik va qirqib o'z epaqayiga keltirib oldik. Endi oxirgi bosqichga o'tamiz. Oxirgi bosqichimiz hamma bog'bon bo'lgandek sug'orish bosqichi. Hozir kuz mavsumi, havo harorati ham past bo'lganligi sababli biz ekayotganda suvdan foydalanmadik. Hozir oxiri shu ekib bo'lganimizdan keyin suv berishga qaror qildik. Sababi kechki payt kun sovuq bo'lganda ildiziga suv ziyon yetkazib qo'yishi mumkin. Shu sababli hozir kun suv paytida ustki qismidan suv sochib yuboramiz. Kuzgi kompozitsiyamiz ham tayyor bo'ldi. Sizlar bilan keyingi ko'rishuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Shunaqa antiqa gultuvaklar ham bor ekan bu yerda. Nafaqat gullar bilan, balki mana ko'rib turibsiz, tuvaklar bilan ham bemalol do'st bo'lib gaplashsangiz bo'lar ekan. Hozir ayni damda antiqa g'oya sahifasi yodimga tushdi. Unda har doimgidek Lana Ivanova yana bir ajoyib g'oyani bizlarga ko'rsatib beradi. Tomosha qilamiz. Добрый день, дорогие друзья. Ассаламу алейкум. Mana ko'z ochib yumguncha oradan bir hafta vaqt o'tib, siz bilan yana uchrashib turibman. Bugungi mavzuyimiz juda ham qiziq. Odatda kimgadir sovg'a berishga to'g'ri kelsa, biz darhol do'konga yoki bozorga chopamiz. Ba'zida u yerdan qidirib-qidirib ko'ngildagidek sovg'a topa olmaymiz. Bugun qo'l mehnati mahsulotlari juda qadrli hisoblanadi va shu bois u juda xaridorgir, rastalarda uzoq turmaydi. Shunday vaziyatda mushkulingizni oson qilish uchun o'z qo'lingiz bilan biror bir antiqa buyum yasashni o'rgatmoqchiman.
Albatta, tabiiy tuhfalarning bahosi baland bo'ladi. Shu bilan birga ular yoqimli hamdir. Hozir sizlar bilan ana shunday ajoyib yashil kompozitsiya tayyorlaymiz. Daraxt poslog'ini odatda savat to'qishda ishlatish mumkin. Hattoki ilgari Skandinaviya va Rossiya o'lkalarida undan oyoq kiyim tayyorlashgan. Bu xomashyoni men ham o'z loyihalarimda ishlataman. Hozir ham undan foydalanmoqchiman. Bozor aylanib yurganimda mana bu kardon qutichani ko'rib qoldim. U bor yo'g'i 1,5 ming so'm turar ekan. Bir nechtasini sotib oldim. Ijodkor nazari bilan qaraganda buning narxi ancha baland bo'lishi kerak. Hozir uning yordamida yog'ochli kashpo tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Как это сделать, сейчас я вам покажу. Я коробочку приклеила низ коробочки, то есть верхушку приклеила к основанию. Qutining ustidagi qopqog'ini tagiga yelimlab oldim. Yig'ib qo'ygan daraxt posloqlarimni olib, kardon atrofini qoplab chiqaman. Дерево, которое я нашла опять же на дороге, я её высушила. И когда отделяла внутреннюю часть, она мне создала вот такую вот очень красивую текстуру. Я ее собрала в большом-большом количестве. Она очень удобна, друзья, в использовании, потому что ее, во-первых, ее можно отделить очень просто. Махсус ысык елем ярдамыда дарахт послогыны кардонге ёпыштырыш мүмкин. Bu jarayonda postloqning chetidagi notekis joylarini kesib tashlash shart emas. Bu aksincha tabiiy ko'rinish beradi. Зазубрены, они создадут ещё лучший даже декор. Ну вот, друзья, готовы два у нас практически одинаковых кашпо. Конечно, они разные. Mana yog'och poslog'i qoplangan kashpo tayyor. Ikkalasi ko'rib turganingizdek bir xil. Endi uning ichini pokak bilan to'ldirib olamiz. Не для того, чтобы стояли где-то у меня, а я их просто подарю. И опять я использую пенопласт. Yuza qismiga o'zimning doimiy va sevimli o'simligim tabiiy mohlardan qoplab chiqaman. Ularni yelim yordamida mustahkamlab olaman. Верхушчатой частью, она самая красивая. Ну и вот для того, чтобы мой мох держался, я его изнутри приклею пистолетом. Ну вот, друзья, закончили мы делать кашпо. Mana azizlar, bu juda oson va tez tayyor bo'ladi. Ushbu ajoyib kompozitsiya bilan nafaqat xona interyeriga bezak berishingiz mumkin, balki qadrdon insoningizga sovg'a sifatida taqdim etsangiz ham bo'ladi. Sizlar bilan xayrlashaman, yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Вдохновение вашим домам мира и счастья. Будьте с нами на канале Дунья Бела в программе Ландшафт УС. Всем вам добра. Пока. Mavsumda ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin. Hovlidagi o'simliklarimni uyga olib kirsam bo'ladimi deb. Ha, shu mavsum boshlandi. Shuning uchun qo'rqmasdan yerdagi o'simliklaringizni gultuvaklarga o'tkazib, kerakli ozuqalarni berib, xonadoningizga olib kirishingiz mumkin. Ammo ular birozgina ko'rinishini o'zgartirib, barglarini to'kishni boshlasa, asla tashvishlanmang. Bu tabiiy jarayon. Vaqt soat o'tib, ya'ni xona iqlimiga o'simliklarimiz moslashib olgandan so'ng, o'zlarini qayta tiklab oladi. Bu borada biror bir yana qiziqtirayotgan savollaringiz bo'lsa, ekraningizdagi Telegram guruhimizga yozishingiz mumkin. Mutaxassislarimiz albatta sizga javob berishadi. Dasturimiz davom etadi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar.
Mana sevimli landshaft o'z ko'rsatuvida sizlar bilan yana detal ko'rishib turibmiz. Mana kuz fasli kelib, hammamiz o'zimizni uyimizdagi, xonadonimizdagi gullarni yangi tuvakka o'tkazish, ayrim ko'paygan gullarni bo'lish ishlarini amalga oshiramiz. Hozir salqin tushgan payt gullarni ko'chirib o'tkazish uchun ayni vaqti. Mana bu ko'rib turgan gulingizlar aglonema ham yonidan rasa bolalagan. Bu tuvak bunga ancha torlik qilayotganligi sababli ushbu gullar ayrim bolalarini ko'chirib boshqa tuvaga o'tkazishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Buning uchun birinchi bo'lib grunt tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Gruntga nimalar kiradi? Men aglonemani grunti uchun universal torf ishlataman. Universal torfga sholi pochog'i hamda orxideyalar uchun mo'ljallangan kara hamda perlit qo'shaman. Sholi pochog'i nima vazifani bajaradi? Sholi pochog'i gruntimizni yengil qilib beradi va suvni unaqa ko'p yig'ilib qolishini oldini oladi va quygan suvingiz tez chiqib ketadi. Ana shunda aglonemani ildizi chirish jarayonini ancha xavfini kamaytiradi. Ushbu gulimizni hozir tuvagidan ajratib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ildiz butunligi buzilmagan holda chiqdi. Bundan o'zimiz ajratmoqchi bo'lgan kustlarni boshqa tuvaga ajratamiz. Men hozir mana ushbu ikkita kustni boshqa alohida tuvaga ekmoqchiman. Ushbu ajratib olgan kustimizni bu tuvaga nisbatan kichkinaroq tuvaga ekamiz. Men bunga mana ushbu tuvani tanladim. Birinchi bo'lib bunga drenaj qismini, ya'ni keramzit sovib olamiz. Tuvagimizni tek qismiga keramzit sovib olganimizdan keyin endi gruntimizni qorishmani tayyorlab olamiz. Bularning barchasini teng miqdorda olamiz. Dekorativ gullar uchun mo'ljallangan universal torfimizga grunt yengilligini ta'minlash uchun sholi pochog'ini qo'shamiz. Yonga orxideyalar uchun mo'ljallangan kara, ya'ni daraxt po'stlog'i hamda perlit qo'shamiz. Va tayyorlagan gruntimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyorlagan gruntimizni aralashtirib oldik. Mana shunday holatga keldi. Endi tuvaga ekish jarayonini boshlaymiz. Birinchi bo'lib keramzit ustidan bir qism ushbu gruntimizni solamiz. Va gulimizni qo'yib ko'ramiz. Gulimiz mana shunchagacha ko'milishi kerak bo'ladi. Agar yaxshi bo'lmasa yana qo'shamiz. Mana ko'ryapmiz, gruntimiz yaxshi solindi. Gullar mana shu qismigacha yopilyapti. Demak, yana ildizini ustidan gruntimiz qolgan qismini ham solib chiqamiz. Tuvagimizni tuproq bilan to'ldirganimizdan keyin eng muhim jihati gullar tuvagining chetki qismlari bilan yaxshilab bosib chiqishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu gruntimiz yengil ham kara qo'shilgani uchun yaxshi jipslashib yopishmagan bo'ladi. Mana o'shaning uchun gruntni yaxshilab bostirib chiqamiz. Shunda suv quyganda ham suvlar yaxshi shimiladi. Mana ancha bosildi va buning ustidan yana biroz grunt qo'shamiz. Ko'pchilik gulsevarlarimizda gulni boshqa tuvakka o'tkazgandan keyin bo'ladigan holat gulni bayi sarg'ayishi yoki bo'lmasam gulni bayi biroz pastga egilib qolib, so'lib qolish holatlari kuzatiladi. Mana shunaqa noxush holatlarni oldini olish uchun antistress dorilardan foydalaniladi. Buning uchun tegiga qo'yishga men epin hamda sirkon dori vositalaridan foydalanaman. Ushbu dori vositalarini mana mana shu 1 ml 5 litr suvga eritiladi. Men endi buni hozir kamroq dozada tayyorlab shu gulga qo'yaman. Barglariga sprey uchun esa HP101 hamda yantarning kislota. Bu suyuqolda yantarning nomi bilan chiqadi. Yantarning bu ikkalasini aralashtirib, barglariga sprey uchun ishlataman. Ushbu dori vositalari 1 ml bo'ladi. Men undan shu 1.5 litr suvga qancha kerak bo'lsa, shuncha miqdorda tortib oldim va buni yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirganingizda u biroz ko'piradi va undan keyin buni gulni tegiga quyiladi. Tayyorlagan eritmamizni gulni tegiga quyib oldik.
HB hamda yantarin dorisini buni ham aralashtirib, o'zida yozilgan miqdorda gulni barglariga sepiladi. U har 2-3 kunda bir marta, tagiga qo'yilgan EPS esa bir haftada bir marta qo'yish maqsadga muvofiq bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga bergan ma'lumotlarim sizlarga foyda keltirgan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Keyin ko'rsatuvlarda uchrashguncha, xayr. Biz gul do'konida sevimli san'atkorimiz Tojiboy Shukurovni uchratib qoldik va hozir ularni mana shu gul do'koniga nima maqsadda kirganlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum Tojiboy aka. Sizni tutib oldik. Noqulay vaziyatda kelib qoldim. Juda ham gullarga qiziqaman. O'zimi mana olganda gullarni parvarishlaysiz-a o'zingiz? Ha, shunaqa. Mana aka shu hovlini gullariga juda ham qiziqaman. O'zim ekaman, o'zim parvarishlayman, o'zim qarayman hammasiga. Hozir bu yerdagilarni ko'rib juda ham boshqacha bo'ldim. Yangi gullar kelgan ekan. Juda ham g'alib bag'ridingiz ochiladi. Xuddi bahorga kirib qolgandek sizlar. Demak, tushunishim bo'yicha hovlingizda aynan o'sha asosan yer gullarini parvarishlab kelgansiz. Ana endilikda xonaki o'simliklarga ham qiziqib boryapsiz. Balki bu borada sizga men yordamim kerak bo'lib qolar. Balki. Birga tanlashib yuboraymi gullarni? Endi ko'rib, qaysi biri qanaqaligini ko'rib, men endi ko'pincha o'zi ochiladigan gullarni yaxshi ko'raman. Xonaki gullarda endi ochiladigan gullar bormi, yo'qmi? Albatta, ular orasida ham bor. Demak, o'sha gullar ochilib turish kerak, ko'zingizni quvnatib. Keling, unda hozir birgalikda shu gullarni tanlaymiz. Tojiboy aka, mana ko'ryapsiz bu yerda gullar ochilib turgan o'simliklar ko'p. Mana orxideyalarga nima deysiz? Endi orxideyani to'g'risini aytsam, uni mana shunaqa menga sovg'a qilishgan edi. Qizim sovg'a qilgan edi shunaqa orxideyani. Keyin men uni tuvakka o'tkazdim. Bundan ham barglari katta-katta bo'lib ketdi. Lekin hali gul bermadi. Birinchi o'sha kelganda gullagan edi. Endi o'shani hozir so'rashga, qanaqa nima qilsa, qanaqa parvarish qilsa nima bo'lishini shuni so'rash. Birozgina e'tibor talab qiladigan gullar sirasiga kiradi. Guli ham mavsumiy gullab turadi-da. Keyin aynan o'sha tuyugiga ham e'tibor berish kerak. Ya'ni ildizi yorug'likni ko'rib turish kerak. Balki o'sha ildizi yorug'lik ko'radigan tuyaga o'tkazgansiz. Mana tegida turadi. Juda ham avaylab o'zim uni qarab mana barglargacha artib shunaqangi chiroyli bo'lgan barglar katta-katta. Faqatgina gul ochmayapti. Endi qaysi mavsumda ochadi bilmasam. Demak, orxideya xonadoningizda bor. Kalanxoya mana, kalanxoya gulini nima deysiz? Endi mana to'g'risini aytsam, opamda borlar. Opamda juda ham shu xonaki gullarni qiziqadi, o'zi ekadi, o'zi qiladi, hammasini o'zi bajaradi. Shunda ko'rdim shu gullarni. O'shanda ko'rdim, mana bundan ko'rdim. Ularni ko'rib, endi shunga qiziqishim uyg'onmoqda. Bitta mavsumda bir marta ochiladimi bu ham? Bu kalanxoya guli doimiy ravishda gullayveradi. Lekin o'sha yovvoylashib ketmasligi uchun gullarini kesib turish kerak bo'ladi. Hozir mana shu do'kondagi o'sha ishchilardan so'raganimda bu 3-chi marotaba ochilgan ekan. Buni gullarni doimiy ravishda ko'rishingiz mumkin demoqchiman. Yana umumiy gullar haqida keling, yaxshisi mutaxassislarning o'zlari javob berishadi. Biz aylanib gullarni ko'ramiz. Sizga ham rahmat. Rahmat kattakon. Mana shunaqa tasvirga olish jarayonlarida biz kutilmagan mehmonlarni ham uchratib qolishimiz mumkin va albatta ularning o'simliklar borasidagi fikrlarini tinglaymiz. Dasturimiz davom etadi. Qiziqarli so'rovnoma sahifasi bor va har doim biz yurtdoshlarimizga savol bilan murojaat qilamiz. Agar sizda ham o'simliklar olamiga, avanchab dunyosiga doir mana shunday qiziqarli savollar bo'lsa, ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimizga yuboring va Munisaxon albatta ulardan unumli foydalanadi. Hozir esa navbatni aynan shu sahifaga bermoqchiman va bu gal chiroyli guldasta kimga nasib etganini birgalikda ko'rib bilib olamiz. Thank you.
yoz fasli ham bir pasta o'tib ketdi. Oldinda esa bizni yomg'irli sovuq kunlar kutmoqda. Lekin bugun havo juda ham yaxshiligidan foydalanib qolgan holda qiziqarli so'rovnoma sahifasini suratga olishni boshlaymiz. Guldastamiz doimgidek tayyor. Buning uchun rejissyorimizga kattakon rahmat aytamiz. Endi esa sahifani boshlaymiz. To'g'rimi operator? Biz ketdik. Mana bu yerda bir qiz sochlarini o'ynab, sumbul sochlarini o'ylab o'tirgan ekanlar. Assalomu alaykum, eshitib qoldinglar. Yaxshimisiz? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft UZ dasturidanmiz. Hozir sizga bir qiziqarli savol beraman. Javob bera olsangiz, to'g'ri bo'lsa javobingiz, ushbu chiroyli guldasta, ya'ni o'zimga o'xshagan chiroyli guldasta sovg'a bo'ladi, mayli? Keling, harakat qilib ko'ramiz. Savolim quyidagicha: har yili fevral oyining ilk jumasida boshlanib, 3 kun davom etadigan gullar festivali qaysi mamlakatda o'tkaziladi? Gullar festivali. Parij emasmi? Parij. Menimchaga. Sizning variantingiz Parij, to'g'rimi? Afsus, noto'g'ri bo'ldi. Variantlar bormiz. Sizda variant bo'lsa, aytingiz, agar to'g'ri bo'lsa, to'g'ri deyman, noto'g'ri bo'lsa? Hindiston. Hindiston? Qaylarda eding sen yoshligimda? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir daqiqaga mumkinmi? Mayli. Davom etamiz. Italiyada. Italiya? Boshqa variant yo'q. Qayer? Norvegiya. Germaniya. Germaniya emas. Shvetsiyami? Yo'q. Hammasi noto'g'ri bo'ldi. Rahmat kattakon savol edi. Tailand edi. Mana bu yerda ham qizlar turgan ekan. Yo'q, et qo'shilan qaraylar. Et qo'shyapti boshqa qizlarga. Tailand, Tailand deb. Biz ulardan so'ramaymiz. Gollandiya. Gollandiya? Nega aynan Gollandiya? Bilmadim, gullar shahri. Gullar mamlakati. Qani, bugungi chiroyli guldastamiz egasi kim bo'larkan? Sizlarga ham qiziqmi? Unda sahifamizni so'ngiga qadar kuzatib borsangiz, o'zingiz guvohi bo'lasiz. Bitta variant aytdim, balki to'g'ri chiqib qolar. Fransiya emasmi? Asosan to'g'ri bo'ldi. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Namangan? Qishdan. Boshqa? Qarshida bo'lishi mumkin. Qarshi. Ha? Noto'g'ri. Bilmadim. Avstraliya. Avstraliya? Nega aynan Avstraliya? Bilmadim. Qayerda o'yladingiz? Afsus, noto'g'ri bo'ldi. Xafa bo'lmang. Sog' bo'ling. Qaysi mamlakatda o'tkaziladi? Namanganda. Namangandan boshqa davlatlarda ham o'tkaziladi? Davlatlarda? Unda bilmadim. Bilmaysiz? Angliyada bo'lsa kerak. Angliya. To'g'ri bo'ldi. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Londondan? London? Boshqa variant yo'qmi? Nyu-Yorkdan. Noto'g'ri bo'ldi. Ikkala ham. Yo'q. Tailandda. Gollandiyadir, balkim bilmadim. Taxminingiz? Taxminim Gollandiya. O'zingizni internetga qidirmayapsizlar. Bilasam? Bilmaysizmi javobini? Gruziya. Gruziya? Boshqa variant. Fransiya. Yo'q. Yo'q, bilmadim. Qani edi bular savolimga to'g'ri javob berishsa-yu biz sahifani tugatsak, to'g'rimi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Dunyo bo'ylab telekanali Landshaft UZ dasturidamiz. Tailandda bo'lsa kerak, adashmasam. Tailandda. Taxmin qildingizmi yo bilarmidingiz? Yo'q. Bir marta o'qigandim-da. O'qigan. Shu o'qiganingiz sizga foyda bo'ldi va savolimizga juda to'g'ri javob berdingiz. Va'daga vafo, bu bizdan aynan Landshaft UZ dasturining qiziqarli so'rovnoma sahifasidan sovg'a. Mana chiroyli guldastamizni o'z egasiga topshirdik. Endi esa bizni ekran orqali kuzatadigan muxlislarimizga ham alohida savolimiz bor. Hozir buni o'qib eshittiraman. Agar chang va g'ubor bo'lmaganida edi, inson 1000 yil yashagan bo'lardi. Ushbu jumla qaysi allomaga tegishli? Javoblaringizni ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizga yozib qoldiring. Biz buni albatta inobatga olamiz. Landshaft UZ dasturini kuzatishda davom eting. Biz Landshaft UZ telejurnali orqali nafaqat yurtimizdagi go'zal maskanlarni, o'simliklar dunyosini sizlarga ko'rsatib boryapmiz, balki chet davlatdagi diqqatga sazovor manzarali joylarni ham tanishtirib borishga harakat qilamiz. Albatta, bu borada chet elda istiqomat qiluvchi hamyurtlarimizning xizmati katta va tobora ularning safi kengayib bormoqda. Hozir esa navbatni bizga doimiy ravishda Londondan turib o'z loyihalarini tanishtirib boruvchi Bahromjon aka Abduxoliqov bilan birgalikda sayohatga chiqamiz. Albatta, ekran orqali.
Salom go'zal tabiat mushohadalar. Sizlar bilan men Bahrom Mo'minman. Bugun men sizlarga ajoyib bir joyga olib keldim. Baddesley Clinton. Baddesley Clinton qasridamiz. Shu qasrni ko'rsataman va qasrning atrofidagi bog'larni ko'rsataman. Ajoyib, ajoyib joy. 5 kunga Londondan tashqariga dam olgan ketganman. Birinchi kunimiz Baddesley Clintondamiz. Demak, men bilan birgalikda o'ynagan jahon qaroq Baddesley Clintonga marhamat. Mana bu Baddesley Clintonning xaritasi. Demak, biz mana bu yerdan kirib boramiz. Kirib borganimizdan keyin mana yerda geytlar bor, darvozadan kirib borganimizdan keyin mana bu o'rtada qasr, kichkinagina qasrcha, qasrda atrofi suv bilan o'ralgan mana ko'rib turibsiz. Biz birinchi shu qasr ichiga kiramiz, qasrni tomosha qilib, aylanib o'tib, qasrning atrofidagi bog'larni sizlarga ko'rsataman. Mana shu yerdan kirib boramiz. Ko'rasizlar, mana eski toshlardan qilingan postlar, ya'ni devor va hammasi toshdan qilingan. Albatta bu yerda katta darvozalar bo'lgan bo'lishi kerak. Mana ko'ryapsizlar. Hinch. Bu tomonda hinchlar bor. Bu tomonni ko'rsataman mana. Mana. Davlatlar o'rnatilgan bo'lishi kerak mashinalarga. Mana toshdan qilingan devor. Va hammasi tosh. Shu yerda mana kirib boramiz. Mana shu Baddesley qasri. Endi mana shu kichkinagina magazincha orqali ichkariga kirib boramiz. Albatta bu ko'p narsa bu yerda boqqa bog'liq narsa hisoblanadi. Mana qo'yilgan lanalar. Albatta kirishimizga kelib birinchi o'chirib yerda nima bo'ladi? Kofe bo'ladi. Demak, birinchi ichkariga kirishdan oldin mana shu yerda kofe ichib, qornimizni yeb olamiz. Qornimiz ochdi. Navbatlar ro'yxat turibdi. O'sha yerdan mana jackpot yeb olmoqchimiz. Qasrda mana atrofi suv bilan qoplangan chunki himoya vositasi sifatida shunaqangi suv havzasi qilingan. Shu qasrdan himoya qilish uchun eski zamonlarda bilasizmi kinolarda shunaqa bo'lardi. Qarangki, mana kirib borishimiz qanaqa go'zalligini. Oddiy, sodda, lekin go'zal. Mana ko'rasizlar, bu tomonda vestibyullar. Bir tomonda ivy, chapda bagli, large leaves va bu tomonda esa mana vestibyul. Ivylarga yaqinlashishga harakat qilaman, hattoki ichkariklarning eshigidan ham ko'rsanglar, eski zamondagi eshiklar. Mana mana bu ruchkasi taqlatiladi. Tak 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 ulanishiga. Va devorda mana bizatgan ivylar. Qasrda har bir joyda mana qanday tuynuklar ko'rishimiz mumkin. Bu tuynuklardan plastik kinolarda mashinalardan o'q otishadi. Ya'ni urushda foydalanadigan tuynukning tashqarisini ko'rsak, mana havza, himoya havzasi. Ambarxonachasi ekan. Kirib-chiqib mana lavandalar ilib qo'yilgan. Bu davlatda lavandalarni albatta ko'p ishlatishadi mana gullarni. O'tirgan lavanda gullari. Asha mos tushmasligi uchun. Qanot kirib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana lavanda gullari qo'yilgan albatta. Yillar davomida hasharotlardan saqlaydi. Qasrni ichida mayda qangi xonalar. Juda ham eski 1200-yinchi yilda qilingan ishlar bo'ladi. Ana bog'ning tepadan ko'rinishi. Qasr tepasiga chiqdim, hozir tepadan ko'rsatishga harakat qilyapman mana. Qasrga kirib borish. Mana chap tomonimizda, o'ng tomonimizda ham qasr bir bo'lagi. O'rtada bog'. Shular bog'da muqaddas shakl berilganligi va nariyog'i himoya uchun qurilgan kanal. Ya'ni suv havzasi.
qasrni himoya qilish uchun. Mana shu binoning orqasida bog' bor, bog'ga kirib boramiz. Do'stlar, mana yog'ochdan chiroyli qilib devorchalar qilingan. Shu yerdan bog'ga kirib boraylik chiqamiz. Bu bina. Bina. Allah güzel bir binamız. Nerede? Very pleased you've got that. Antirrhinums. Mana bu yerda antirrhinumslar ham gullayapti. Deliler gülleyaptı ki bana. Evet de bak çıralık. Hazır. Nasıl deliler gülleyen maha. Bir de deli görüşmüz. Amarantus nöbüsü yediğimiz Özbekistan'da körgen bu için bir noktası. Biz o bütü ağacı horoz dokuyorsak yedik. Ama bir de acı var. Lüpinimizler. İkinci nöbü gülleyaptı ki. Lüpin cüda hem çıralı ösümlük. Bir metre gülleri normalde, yani ikinci metre gülleri etken. Lebiyle gibi hoşçakalın ösümlük, şu daha güzel. Renkleri ve gülleri şu hem nazik. Acayip, acayip ösümlük. Bu anca noça variantik hem. Kıpak, pekiden al buladı. Daisy Kosmos'ların şu daha çırağı böyle gülleri yaptı. Noça ile yine hayırlı, min daha hem nazik. Daisy Kosmos'lar. Juda ham chiroyli marigold o'simligimiz bor ekan. O'zbekistonda bu bor. Albatta, bunaqa ranglar bo'lmasligi mumkin, lekin O'zbekistonda bor o'simlik. Marigold deb ataladi bu yerda. Yashashiga. Greenhouse bor ekan. Greenhouse degani bizda endi issiqxona. Issiqxonaning tepasida tomini nimadan ishlatilgan ko'rinadi. Inglizchasiga thatch deyiladi. Ya'ni shu o'simlikdan qilingan. Mana shu o'simliklardan qilingan. Bizda ham O'zbekistonda shunaqangi o'simliklar bor. Köllerde ösebiliyor. Çünkü o şaş ösümlüğünden kılınken. Bu eski zamanlarda şuna kılınken. Tamlar şunu da ösümlüğünden kılınken. Aşkavak diyemiz ki. Aşkavaklar büyüttü Angliyada. Acayip. Unusual diyemedi. Harap nasıl kısaltmıyor. Çünkü büyüde ösmeydi bu var. Uykulumda. Çünkü katta buluşu. Bu acayip katta. Katta yutuk. Az görüştürmem, kançalı kattarıyım. Oh, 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 aşkava varken bana katta, güdaham katta. İnfaneler bana. Bu, aşkava da herhal türlerden yapıyorum yerlerde. Yani bunun kadar türleri var. Bilesler, özellikle Christmas'da gen bayram var. Christmas'da şuna kadar aşkava varken. Elbette stovusu koyulardı. Yani şuna hamas aşkava varken, herhal türde aşkava var. Kichkinagina bino chiqsa, o'sha issiqxona orqasi. Issiqxona orqasiga shunaqangi kichkina o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Mana bu yerda esa pianilar ham gullab turgan. Mana ko'ryapsiz, va pianilar deyorlar, mana sidimlar o'zini chiroyini ko'rsatishni boshladi. Va sidimlar yonida esa go'zal salviya. Salviyaga juda gap yo'q, men chunki juda ham yaxshi ko'raman. Juda katta to'p ketadi bu salviya. Mana shu turni yaxshi ko'raman, chunki bu rosa nochi bo'lsa-da 2 metrgacha o'sib ketadi. Va quyoshda ham juda ham yaxshi, suvsizlikda ham juda ham yaxshi o'sadi. Shuncha salviyani albatta men tavsiya etaman hammaga. O'zbekiston sharoitiga to'g'ri keladi rosa. Mana bu ham marigold, yana bir turi. Gullari juda ham kichkina, nozik va nafis. Hem acayip narsa. O'zbekistonda albatta bu bor, men tanigan musiqaga, bu faqat mayda, juda ham mayda gullik. Piyon gullari, O'zbekistonda piyon deyiladi. Bizda mana peony deyiladi inglizchasiga, kuzdagi baklarning rangi. Gulsiz o'zi baklari ham naqadar chiroyli. Piyon gullarining baklari. Acayip bir go'zallik degan bizga. Shu maydonning o'rtasida gul maydoni qilingan ekan, shuni hozir aylantirib ko'rib chiqamiz. Asosan atirgullar ekilgan ekan, atirgullar va aging plants, ya'ni chekalarga, paslarga alkamella molisi ekilgan ekan. Aytganimdek
Britaniyada atirgullar yaxshi gullamayapti. Yaxshi gullamaydi desam bo'ladi, chunki yetarli darajada issiq yo'q bu yerda, quyosh yo'q. Shu sababli atirgulda 5-10 ta gul ko'rib qolsak, shuningsiga ham xursand bo'lamiz, xolos. O'zbekistonda atirgullarni ko'ryapsan, juda ham chiroyli gullayapti, chunki issiq. Mana bu yerga esa shamshotlardan chiroyli shakllar berilgan ekan. Va mana ko'ryapsizlar, odamlar nima qilib o'tirib dam olsa bo'ladigan joy yaratilgan. Asosan go'zallik mana shamshotlar bilan, orqada mana vestibyul deb o'ylayapsiz o'zi. Albatta, vestibyullar yosh katta bo'lishi kerak. Ko'ryapsizlar, keslangan. Yilda 3-4 martagacha keslanadi. Shamshotlarni shakllarini ko'rsanglar bo'ladi. Ajoyib bir shakllar berilgan. Albatta, mana futsalar ham shu yerda bor. Qarash oradan o'tib boraman endi mana shamshotlar orqali. Va o'ng va chapda albatta o'simliklar. Futsalar chapda mana o'ng tomonda yapon ananimilari. Devolda vestibyul. Mana bugungi sayohatimiz albatta sizlarga yoqdi degan umiddaman. Kelgusi ko'rsatuvlarda yana bir ajoyib joylarga sizlarni olib boraman. Demak, men bilan birgalikda kelgusi ko'rsatuvda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Men Landshaft UZ ko'rsatuvida daraxt ekish aksiyasida ishtirok etish maqsadida ko'rib turganingizdek lipa daraxtini sotib oldim va men hozir buni ekmoqchiman. Men lipa daraxtini tanlashimdan maqsad bu daraxtni juda ham bir ajoyib xususiyatlari bor ekan. Ya'ni dorivor xususiyatlari va undan xushbo'y hid ham taralar ekan. Bundan tashqari bu daraxtning gulidan asalarlar asal ham olishar ekan. Aynan qaysi kasalliklarga dorivorligini bilmadim-ku, lekin bu daraxtni juda ham tabobatda dorivor xususiyatlari katta ekan. Mana chuqurni ham qazib oldik, ana endi daraxtimizni o'tkazamiz. Mana daraxtni ham joylashtirib oldik, juda ham to'g'ri keldi. Hozir uni atrofini tuproq bilan to'ldiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, daraxtni ham o'tkazib oldik. Bu daraxtni ekishimdan asosiy maqsadim aksiyada ishtirok etib g'olib bo'lish emas. Balki bu daraxt yillar mobaynida katta bo'lib, soyasidan insonlar bahramand olsa va uning dorivor xususiyatlaridan shifo topsa, men shundan xursand bo'laman. Qadrli tomoshabinlar, siz ham daraxt eking aksiyasida faol ishtirok eting. Buning uchun ish joyingizga, mahallangizga yoki bo'lmasa biror bir ochiq maydonga ko'chat o'tkazib, uni tasvirga olib bizga yuboring.
Bu bilan siz ham insonlarga, tabiatga foydangiz tekkan bo'ladi. Ham balki tanlov so'ngida g'oliblikni qo'lga kiritasiz. Mana shunday a'lo kayfiyatda sizlar bilan xayrlashishga majburman, chunki bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Xayrlashish oldidan esa shiorimizni eslatib o'tmoqchiman. Biz sog'lom va ko'rkam muhit tarafdorimiz. Landshaftimizda ko'rishguncha omon bo'ling.